Qo'yinglar, mana bizda ko'chatlarimiz tayyor bo'ldi. Barcha turdagi ko'chatlarimizdan bor. Bemalol murojaat qilsalaringiz bo'ladi. Mana 5 turdan ortiq gilos ko'chatlarimiz bor. Tagi чистый achchiq gilosga ulangan. Mana uylarni ko'rishingiz mumkin. Mana sortiga garantiya. O'zimiz yetishtirganmiz barcha turdagi ko'chatlarni. Bu tarafda olma bor, olmamizni 5 xil navlaridan bor. Mana mana bu Napoleon, Skina, Lapins, Mentapol, mayskiy gilos sortlarimizdan bor, Sambo. Bu tarafda olma ko'chatlarimiz, yarim pakana navli olma ko'chatlarimiz. Tagliklari M106 ga ulangan. Jeremy sortidan bor. Keyin Crimson bor, Super Golden bor, Gala bor. Yana Pink Lady rozi biroz olmalarimizdan bor. Soni cheklanmagan miqdorda kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Murojaat uchun telefon nomerlarimiz 490lik kod 460 06 51. Kimga qiziq bo'lsa murojaat qilaveringizlar.